Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana bugungi navbatdagi darsimiz bevosita ijtimoiy xizmat xodimlarining kompetensiyalarini shakllantirish hamda ijtimoiy ishda kasbiy etika mavzusiga bag'ishlanadi. Mavzuni boshlashdan oldin bugungi kunda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning ichida aynan ijtimoiy sohaga davlat siyosatining ustuvor ekanligiga e'tibor qaratmoqchiman. Chunki ijtimoiy davlatning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, davlat tomonidan fuqarolarga ijtimoiy xizmat ko'rsatish ko'lamini va turlarini kengaytirish bo'yicha juda ko'p ishlar qilingan. Xususan, mana 2023 yil 1-iyundagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovichning PFS 82 sonli farmonida aynan shu sohani tubdan takomillashtirish, ya'ni kim aholiga sifatli ijtimoiy xizmat va yordam ko'rsatish hamda uning samarali nazorat tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risida bir farmon qabul qilganlar. Mana bugun ko'pchiligingiz mana ijtimoiy soha vakillari sifatida ta'lim olyapsiz, bitirasiz, mutaxassis bo'lasiz. Bugungi kunda mana shu sohani mutaxassis sifatida birinchi navbatda qanday vazifalar borligini, qanday ishlarni amalga oshirishini bilib olishlaringizni xohlar edim. Mana o'sha farmonning 5-chi qismida bevosita bugungi kunda aholi o'rtasida sifatli ijtimoiy xizmat ko'rsatish bo'yicha ijtimoiy xizmat xodimlari haqida alohida e'tibor qaratilgan. Va shundan kelib chiqib turib, bugungi mavzumizda aynan ijtimoiy xizmat xodimlarining kompetensiyalari, shu tushuncha, ijtimoiy xizmat, ijtimoiy xodim, ijtimoiy ish kabi tushunchalarga alohida e'tibor beramiz. Zero fransuz faylasufi Rene Descartes bir holatga alohida bir ta'rif berib o'tgan ediki, agarda insoniyat tushunchalarning ma'nosini, mohiyatini tushunib yetsa, insoniyatning yarmidan ko'pi xato qilishdan o'zini asragan bo'lar deb aytgan edi. Demakki, bugun biz mana shu e'tiborimizni tushunchalarini, mohiyatini ochishga ham qaratib o'tamiz. Endi asosiy maqsadimiz bugun axloqiy va professional xatti-harakatlarni namoyish etish, ijtimoiy xizmat xodimlarining amaliy vaziyatlarida axloqiy tamoyillarini bilishi, qo'llay olish bilan bog'liq masalalar va ijtimoiy xizmat oluvchilar, ayniqsa shaxslar, u oilalar, tashkilotlar, jamoalar, bolalar bo'lishi mumkin, turli toifa vakillari bor. Shular bilan bog'lanib, ijtimoiy ish jarayonida shaxslararo muloqotlar ko'nikmalarini takomillashtirishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Mana ijtimoiy xizmat xodimlari kimlar? Mana istiqbolda siz shunday bir xodim sifatida, mutaxassis sifatida albatta soha vakili bo'lib yetishasizlar. Shuning uchun birinchi navbatda mana shu tushunchaga bir ta'rif berib o'tsak. Ijtimoiy xizmat xodimlari avvalambor sog'lom rivojlanish va farovonlikni ta'minlash uchun bolalar, yoshlar, kattalar, qariyalar, oilalar va jamoalar bilan ishlaydigan davlat va nodavlat muassasalarining hamda shu muassasalarning keng doirasi sifatida ko'rish mumkin. Mana bularning hammasini bitta ijtimoiy xizmat xodimi sifatida ko'rish mumkin. Yana bitta ta'riflarda shunday kelinadiki, e'tibor bering, bugungi kunda ijtimoiy xizmatchilar bevosita bugungi amalga oshirilgan sohalarimizdagi mana shu bevosita bunyodkor yoshlarimiz mavjud. Amaliyotchilarimiz, tadqiqotchilarimiz, menejerlar va o'qituvchilarning keng doirasi. Shu jumladan ijtimoiy o'qituvchilarimiz, bolalarni parvarish qilish xodimlari, yoshlar bilan ishlaydigan mutaxassislar va bolalar va yoshlarni parvarish qilish bilan bog'liq bo'lgan xodimlar va jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha mutaxassislar, ularning hammasini bir alohida bir ko'radigan bo'lsangiz, ular ham ijtimoiy xizmat xodimi sifatida alohida qarash mumkin. Yana bir holatdan e'tibor beramizki, mana shu o'z kasbingizni tanlayotgan vaqtda bugun mana shu shunday kasb egasi, buyuk kasb egasi bo'lishingizda ham hozirdan bir faxr tuyg'u his qilishingiz mumkin. Endi yana bir holatdagi e'tibor qarating. Bugungi kunda O'zbekiston ichki siyosatda keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish bilan bir vaqtda tashqi siyosatda ham global bir tashkilotlar bilan, xalqaro darajadagi masalalar bilan ham bu sohalarda ko'p qirrali ishlarni amalga oshiryapti. Xususan mana ijtimoiy ishni global miqyosda tartibga soluvchi va vakil qiluvchi xalqaro tashkilotlar mavjudligini eslatib o'tmoqchimiz. Endi bu jarayon jahon tajribasida ancha tarixga ega. O'zbekiston sharoitida bu mana oxirgi 10 yil ichida bizda bu holatlarni ko'rish mumkin. Shu sohaga bo'lgan e'tibor, shu soha bo'yicha tayyorlanadigan kadrlar bilan bog'liq masalalarni ko'rish mumkin. Endi alohida e'tibor beringki, mana shu xalqaro darajadagi tartibga soluvchi ijtimoiy institutlar borligini ko'radigan bo'lsak, birinchi navbatda mana ijtimoiy xodimlar xalqaro federatsiyasi, mana International Federation of Social Work deb nomlanadigan bir tashkilot mavjud.
yoki ijtimoiy xodimlar maktablari xalqaro uyushmasi kabi xalqaro tashkilotlar borkin, bular bevosita mana shu sohalarda O'zbekiston bilan ham to'g'ridan to'g'ri hamkorlik qilyapti. Mana taqdimotimiz boshiga e'tibor bergan bo'lsangiz, ayrim xalqaro davlatlarning, xorij davlatlarining oliy ta'lim muassasalari hamkorligida biz maxsus o'quv kurslarimizni ham tashkil qilganimizni ko'rishingiz mumkin. Albatta, bu jarayonda materiallarimiz ana shu mutaxassislar bilan hamkorlikda tayyorlangan. Endi yana bitta holatlarga e'tibor beringki, ijtimoiy ish o'zi nima, unga qanaqa ta'riflar berilgan va bu ta'riflarda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ma'lumot sifatida aytib o'tamanki, mana bitta raqamga e'tibor bering. Ijtimoiy xodimlar xalqaro federatsiyasiga mana qarab 128 ta milliy assotsiatsiyalar a'zo bo'lgan va butun dunyodagi qariyb 3 milliondan ortiq ijtimoiy ishchilardan bugungi kunda foydalanyapti. Bu foydalanishni qaysi jarayonda ko'rish mumkin? Aynan mana oxirgi 3 yilda mana 2020 yil bo'lib o'tgan pandemiya sharoitida O'zbekiston ham bu kabi tajribalardan foydalandi, ijtimoiy xodimlardan soha vakillariga ehtiyoj borligini ko'rdi, bu sohada ham ta'lim kadrlarini ham tayyorlayapti. Endi bu eslatib o'tganday, mana ijtimoiy ishning ta'riflariga e'tibor qaratib o'tmoqchiman. Bu ta'riflarga alohida e'tibor bering. Mana bir xronologik ketma-ketlikda aytyapmizki, birinchi navbatda 1957-yilgi bir ta'rif bor, bu ta'rifda aytyapti. Ijtimoiy ish bu shaxslar va guruhlarga jamiyatga yanada samarali moslashishga yordam berishning tizimli uyushgan usuli bo'lib, ijtimoiy ishchi o'z mijozlari bilan ichki resurslarini rivojlantirish uchun ishlaydi va agar kerak bo'lsa, atrof muhitni mana o'zgartirishga, o'zlashtirishga yordam beradigan tashqi resurslardan ham foydalanish mumkin va jalb qilish mumkin. Shu tarzda ijtimoiy ish hissa qo'yish orqali harakatni amalga oshiradi. Bu jarayonda albatta jamiyatdagi uyg'unlikni yaxshilashga hissa qo'shadi. Boshqa kasblar singari ijtimoiy ish kasbi ham maxsus bilimlar, ma'lumotlarni, tamoyillarni, ko'nikmalarga albatta asoslanadi. Bu ta'limot tarixini ko'radigan bo'lsak, 1957-yilda mana Birlashgan Millatlar tashkilotida yangrab o'tgan ta'riflardan biri hisoblanadi. Yana bitta ta'rifni e'tibor bering. Ijtimoiy ish kasbi ijtimoiy farovonlikka, inson munosabatlaridagi muammolarni hal qilishga, odamlarning farovonligi va farovonligini oshirishga yordam beradi. Inson xulq-atvori va ijtimoiy tizimlar nazariyalaridan foydalangan holda inson o'z muhiti bilan o'zaro aloqada bo'lgan joyda ijtimoiy ish jarayonlarini ko'rish mumkin. Ijtimoiy ishning asosi inson farovonligini yoritishga, huquqlarini hurmat qilish tamoyillariga asoslanadi. Bu ta'rif bevosita 2000-yilda yangrab o'tgan ta'riflardan bittasi va mana yana bir ta'rifni eslatib o'tamanki, ijtimoiy xodimlar xalqaro federatsiyasi tomonidan 2014-yilda ijtimoiy ish deb aytadi. Bu ijtimoiy farovonlikni rivojlantirish, ijtimoiy birdamlik, imkoniyatlarni kengaytirishga yordam beradigan kasb, amaliy faoliyat va o'quv intizomi sifatida ham e'tibor qaratilgan. Ijtimoiy ishning asosini inson huquqlarini hurmat qilish, jamoaviy javobgarlik va farqlarni hurmat qilish tamoyillarini tashkil etishiga e'tibor qaratishgan. Shuning nuqtai nazaridan ko'radigan bo'lsak, ijtimoiy ish nazariyasi ijtimoiy va gumanitar fanlar bo'yicha bilimlarni, mahalliy xususiyatlarini tushunishni, ijtimoiy ish odamlarning farovonligini oshirish uchun hayotiy muammolar hal qilishga yordam beradi degan bir tarixni bergan 2014-yilda. Men bejiz eslatib o'tyapmiz, mana e'tibor bering, ijtimoiy gumanitar bilimlarga ega bo'lishi, inson huquqlarini hurmat qilish bilan bog'liq masalalar bor. Mana hozir keyingi darslarda yana bir ko'rib o'tamiz. Bevosita mana o'sha muloqot madaniyatiga kirish bo'yicha o'sha kompetensiyani o'zi ko'rib o'tamiz. Albatta, ijtimoiy ish xodimidan yetarli bilimga ega bo'lish kerak. Birinchi navbatda u o'sha kommunikabilnost deb aytadi, muloqotga kirishuvchanlik qobiliyatini ham ko'rib o'tishimiz kerak. Shuni nuqtai nazardan ko'radigan bo'lsak, bugun mana shu yuqorida sanab o'tgan ta'riflardan kelib chiqib, ijtimoiy ishchi kasbining global ta'rifi ham shakllanib o'tgan. Albatta, bu global ta'rif yuqorida eslatib o'tdim, ijtimoiy xodimlar xalqaro federatsiyasining mana 2014-yildagi berilgan bir o'ziga xos bir o'quvlarida maktablarda yangrab o'tgan aytib o'tadi. Ijtimoiy ish bu shunday sohaki, amaliy yondashuvga asoslanadi va ijtimoiy o'zgarishlarga xizmat qiluvchi, ijtimoiy birliklarni kuchaytiruvchi, huquq, imkoniyat va ozodlikka o'sha chiqarilish bilan bog'liq bo'lgan kengaytirishga xizmat qiladigan tushuncha sifatida ham ko'rilyapti. Va ijtimoiy ishning asosi ijtimoiy adolat, inson huquqlarini hurmat qilish, turfa xillikni hurmat qilish va jamoaviy mas'uliyatni tamoyil mas'uliyat tamoyillariga
asoslanışını ham alohida eslatib o'tgan. Shuning uchun ham bugun ijtimoiy nazariyaga ijtimoiy va gumanitar bilimlarni bo'lishligi, ega bo'lishligi, tushunishi, xususiyatlarini anglab yetishi, odamlar va turli tuzilmalarni jalb qilib et olishi, insonlar yashash tarzini yaxshilash uchun hayotiy muammolar hal qilishga intilish bilan bog'liq bo'lgan ijtimoiy ishchi kasbiga alohida e'tibor bergan. Mazkur ta'rif milliy yoki mintaqaviy darajada kengaytirilishi mumkin. Bu ta'riflarni mana biz mahalliy milliy ta'riflarda ham shuni ko'rishimiz mumkinki, bugungi kunda bizning sohamizda ham mana prezident farmonlari bilan o'sha ijtimoiy milliy agentlik ta'sislangan vaqtda uning negizida bir qancha vazirliklarning vakolatlari shu agentlikka olib berildi va o'ziga xos bir mukammal bir tuzilma sifatida o'z faoliyatini boshladi ekan. Uning tarkibidagi bugun viloyatlarimiz, shahar tumanlarimizda inson ijtimoiy xizmat markazlarini tashkil etishi. Aynan xuddi shu erta bo'lajak mana shu kasb egasi sifatida shu kabi markazda ishlayotgan vaqtda yuqorida sanab o'tilgan mana shu ijtimoiy ish xodimining o'ziga xos mana shu ta'riflardan kelib chiqib, malaka toifasiga ega bo'lishi kerak. Demak, kim ijtimoiy ishning mana shunaqangi global ta'rifidan kelib chiqib, biz aytamizki, ijtimoiy ishning xalqaro ta'rifini ham shakllantirish mumkin. Aytayapti, ijtimoiy ish kasbi jamoatchilikdagi o'zgarishlarga erishishga yordam berish kerak. Insonlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlardagi mavjud muammolarni hal qilishga yordamlashadigan, insonlarga imkoniyatlar berishi bilan farovonligini ta'minlashga imkon beradigan ijtimoiy ish inson huquq va ijtimoiy tizimlar nazariyalaridan foydalangan holda insonning atrofidagilar bilan bo'ladigan munosabatlariga kirishni, mana kirish sohalariga aralashuvni amalga oshiradigan bir ta'rif bilan bo'yitgan va inson huquqlari va ijtimoiy adolat ijtimoiy ishning fundamental tamoyili bo'lishi kerak. Bunday prinsip, bunday tamoyil albatta bo'lishi kerak. Agarda mana siz soha xodimi bo'lajak mutaxassis sifatida mana shu kasbni egallayotgan ekansiz, albatta mana shu prinsipga, tamoyilga tayanish kerak. Birinchi navbatda ijtimoiy adolat hamda ijtimoiy inson huquqlariga rioya qilishni bilishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan bo'lsa kerakki, mana bugungi kunda yangi tahrirda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida ham yangi bir o'ziga xos bir maqom, birinchi moddasi ko'rsatgan O'zbekiston ijtimoiy mamlakat, ijtimoiy davlat sifatida e'tirof etilishi ham biz yuqorida sanab o'tgan ta'riflardan ham ko'rsa bo'ladi. Demakki, bir ta'rifni eslatib o'tamizki, xulos sifatida ijtimoiy ish bu insonlarga ularning hayotiy farovonligini ta'minlash maqsadida ularga yordam ko'rsatish, qo'llab-quvvatlashga qaratilgan hamda insonlar o'rtasidagi muammolarni bartaraf etish va jamiyatdagi ijtimoiy o'zgarishlarga olib keluvchi professional faoliyat sifatida qaralyapti. Demak, buni hozir o'zlaringizda his qilyapsizlarmi? Mana shunaqangi holatlarda kasb egasi bo'ladigan bo'lsak, shu kabi kasbiy bilimlarga, ko'nikmalarga, professionalizmga ega bo'lish kerak. Demakki, eng avvalambor bu kasbni egasi insonni sevish kerak. Insonni ehtiyojlar qondiradigan darajadagi bilimga ega bo'lish kerak. Bu bilimlar kompleks bilimlarga ega. Bu ma'lum bir ma'noda ijtimoiy gumanitar nuqtai aytamiz, bu huquqshunoslik doirasidagi bilimlarga ega bo'lishlari, ekologik bilimlarga ega bo'lishlari, iqtisodiy bilimlarga ega bo'lishlari. Chunki tabiiyki, bu mana keyingi mavzularimizda mana ijtimoiy xizmat xodimining ijtimoiy xizmat mijozlarga xizmat ko'rsatish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarda mana iqtisodiy bilimga egaligi uning ma'lum bir ma'noda o'sha mijozining iqtisodiyotini yuritishga, buxgalteriyasini, ma'lum bir to'lovlar bo'lishi mumkin. Ayniqsa mana ijtimoiy xizmatga mijoz ijtimoiy xizmat xodimlari qaysi toifalarga desa, mana yosh bolalarimiz bor, onalarimiz, voyaga yetmaganlarimiz bor. Ayniqsa keksa, yolg'iz qariyalar bilan bog'liq bo'lgan munosabatlarda o'z faoliyatlarini amalga oshiradigan bo'lsa, shu kabi bilimlar ularga albatta qo'l kelishini eslatib o'tmoqchi edim. Endi yana shuni eslatmoqchimizki, bugungi kunda mana shunga alohida kompetensiyalarni aytyapti. Mana bir o'zlari uchun bir fikrlash uchun aytamizda, fikrlash uchun bir mashq bermoqchimiz. Bugun mijoz xizmatlarini oluvchilar bilan ishlash tajribangiz haqida bir o'ylab ko'ring. Bu albatta siz uchun hozirdan tayinib ko'rarkim, ma'lum bir ma'noda ayni paytda siz hozir ijtimoiy xizmat ko'rsatmayotgan bo'lishi mumkin, lekin atrofingizda u yoki bu shaklda shularni ko'rish mumkin. Agarda siz to'g'ri mijozlar bilan ishlamasangiz, yordam bergan boshqa odamlar yoki siz o'qitadigan o'sha talabalar yoki siz muloqot qiladigan do'stlaringizni ham ma'lum bir ma'noda shularni tafakkur qilib ko'rishga yordam beradi. Yoki ijtimoiy xizmat mijozlari yordamga muhtoj boshqa odamlar bilan ishlashda sizga yordam beradigan fazilatlarni, xususiyatlarni bir ko'rib chiqishimiz kerak. Biz yana bejiz aytmayapmiz, albatta fazilat xususiyatlariga alohida e'tibor qaratishlar lozim.
Yana bir holatlarga e'tibor qaratamiz. Ijtimoiy ish sohasidagi kompetensiya o'zilmi? Nima uchun biz bu darajadagi layoqatlarga ega bo'lishlarimizni alohida bir masala sifatida o'qitib olyapmiz. Birinchi navbatda kompetensiya, ya'ni ijtimoiy kompetensiya deb aytamizki, bu ijtimoiy ish sohasida inson va jamiyat farovonligiga hissa qo'shish uchun ijtimoiy ishning bilimlari, qadriyatlari, prinsiplari, tamoyillari, ko'nikmalarini muayyan vaziyatlarda aynan maqsadli va rejalashtirilgan hamda professional tarzda birlashtira olishi yoki buni qo'llay olish qobiliyatidan belgilanadi. Biz buni tushunib anglagan holda mana shularga e'tibor qaratishimiz kerak. Endi bugungi kunda bu sohalarda ijtimoiy ishning kompetensiyalariga asoslangan qanaqa ta'lim modellari mavjud? Qisqacha shuni haqida eslatib o'tmoqchiman. Ijtimoiy ishning kompetensiyalari bilan bog'liq bo'lgan bir qancha ta'lim modellari mavjud. Shulardan mana axloqiy va kasbiy harakatlarning namoyish bilan bog'liq bo'lgan ta'lim modeli, etnomadaniy xilma-xillik va ularning ishdagi farqlarning hurmat qilish bilan bog'liq bo'lgan tamoyillarni qo'llash modellari, inson huquqlari, ijtimoiy, iqtisodiy va ekologik adolatni targ'ib qilish bilan bog'liq bo'lgan ta'lim modellari, amaliy tadqiqotlarda ishtirok etish va tadqiq amaliyotlarini qo'llash bilan bog'liq bo'lgan modellar, nazariy va amaliyotni qo'llash, shaxslar, oilalar, guruhlar, tashkilotlar va jamoalar bilan o'zaro munosabatlar modellari va eng asosiysi shaxslar, oilalar va guruhlar bilan jamoalarni baholash va bu jarayonlarda tashkilotlar va jamoalar bilan ishlash hamda mana shu jamoalar bilan amaliy ishlarni baholash bilan bog'liq bo'lgan modellarni ham ko'rish mumkin. Fikrimiz so'ngida ham vazifa sifatida o'z yuklab beraman. Ayrim topshiriqlarimiz, tavsiyalarimiz bor, bularni ko'rib olamiz. Umuman olganda ijtimoiy xodimning xalqaro hamda global etik kodeksiga albatta amal qilishimiz kerak. Bu etik kodekslarimiz birinchi navbatda inson qadri qimmati bilan bog'liq bo'lgan alohida nimalar tamoyillarga e'tibor berish kerak. O'z taqdirini o'zi belgilash, inson huquqlari, ijtimoiy adolat va tenglik, ishtirok etish bilan bog'liq, maxfiylik va shaxsiy hayot daxlsizligiga bog'liq bo'lgan bu etik talablarga va insonlarga butun bir shaxs sifatida muomala qilish sifatida ijtimoiy media va texnologiyalardan foydalanish hamda kasbiy halollik bilan bog'liq bo'lgan mana shunaqangi etik qoidalarga rioya qilish kerak. Siz bo'lajak mutaxassis sifatida albatta shunday kompetensiyaga va etik prinsiplarga agar rioya qiladigan bo'lsangiz, men o'ylaymanki, albatta yetik mutaxassis bo'lib yetasiz. Chunki istiqbolda bizni turli toifadagi shaxslar, mijozlar bilan albatta ishlaymiz. Shuning uchun nazardan mana keyingi mavzularimizda bu prinsiplarni alohida, bu etik kodekslarni alohida ko'rib o'tamiz. Nima uchun aynan maxfiylik? Chunki yakka tartibda ishlaymiz. Shaxs bilan bog'liq ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Uni aynan siz va mijoz o'rtasida bo'ladigan munosabatlar ko'rish mumkin. Demak, sizga alohida bir vazifa sifatida eslatib o'tamanki, demak, uyda ana shu yuqorida men tashab bergan ma'lumotdan ko'rgan holda qadriyatlar bilan bog'liq bo'lgan o'ziga xos fikrlar bor, tajribalarni ko'rib chiqtirib berasiz. Mana bu yerda misol tariqasida aytamiz, mana fikrlarni bayon qilishda misol tariqasida ruhiy kasalliklarga chalingan odamlarni boshqalarning xavfsizligini ta'minlash uchun davolashga majbur qilish kerakmi yo'qmi? Ha, yo'q, yo'q degan mazmunda o'zingiz savollarga tayyorlanib kelasizda va keyingi darsimizda mana shu ularni baholab o'z fikrlarimizni xulosalab chiqamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darsda uchrashguncha xayr.